Qanday qilib ortiqcha qiyinchiliklarsiz boyish mumkin? Boyib ketish uchun shunchaki biror yumush bilan shug'ullanish yoki biror joyda ishlashning o'zi kamlik qiladi. Agar siz boyib ketishni istayotgan bo'lsangiz, quyidagi maslahatlar aynan siz uchun. Har qanday muammo juda qisqa vaqt ichida hal etilishi lozim. Shunday qilsangiz, muammo yechimiga ko'p kuch sarflamaysiz. Qat'iyatli bo'ling, kamroq o'ylaning va ko'proq harakatda bo'ling. Boshqalar manfaati uchun kamroq ishlang. Agar qo'lingiz mo'maygina pul ko'rishini istasangiz, bozorga qimmatli mahsulot olib keling. Uning o'zi sizga pulni olib keladi. Qanday qilib bir oyda kamida 5 million topish mumkinligi haqida o'ylang. Ziyod bo'lsa, ziyod, ammo kam emas. Pul sizga o'zga odamlar orqali keladi. Shuning uchun ko'proq muloqotda bo'ling. Unutmang, pulsizlik mas'uliyatdan qochish natijasida yuzaga keladi. Agar pulingiz oz bo'lsa, tadbirkorlik bilan shug'ullaning. Agar pulingiz umuman bo'lmasa, unda hozirdanoq tadbirkorlikni boshlang. Muammoni izlab ko'ring va keyin uning yechimini toping. Eng muvaffaqiyatli yechimni biznes loyiha ko'rinishiga keltiring va investorlarga taqdim eting. Statistik ma'lumotlarga qaraganda, baxtga qarshi 80% odamlar bunday mas'uliyatni bo'yinlariga olishga botina olmaydi. Omadsizlikka uchrashi mumkinligi haqidagi qo'rquv bunga to'sqinlik qiladi. Shuning uchun ham jamiyatdagi 80% odamlar o'rtacha daromadga ko'nib yashaydi. Pulni tejab ishlatishni o'rganing. Kirim har doim chiqimdan yuqori bo'lishi kerak. Dunyoning eng boy kishilari biografiyalari bilan qiziqing va ularning fikrlarini o'rganing. Orzu qiling va uning ro'yobiga ishoning. Inson orzu qilishdan to'xtasa, yashashdan ham to'xtaydi. Hech qanday manfaatlarni ko'zlamay, chin yurakdan o'zingiz ko'maklashishni istagan odamlarga yordam bering. U biror tanishingiz yoki qarindoshingiz bo'lishi shart emas. Odamlarning sizga yoqqan jihatlarini maqtashdan tortinmang. Bu o'zingizga bo'lgan ishonchni yanada oshiradi. Va so'nggi maslahat: hech qachon ortga chekinmang.